Vaqf xayriya jamoat fondi matbuot xizmati. Ulug' zotning bizga izdoshlari bizga san'atni hech qachon chegarasi bo'lmagan. Ustozlardan o'rganib, o'z o'rinda shogirdlarga ham kezi kelganini o'rgatib kelyapmiz. Allohga shukr, mana shogirdlarimiz chet ellarda ham ko'rgazmalarda qatnashib, sovrinli o'rinlarni olib kelishyapti. Hunarning yuqori cho'qqilarga chiqilishi bu ulug' zotning ruhlarini shodlantiradigan umiddamiz albatta. Suzuk ota fidoi, mehnatsevar, o'z kasbini ustasi va halol inson bo'lgan. Shuning uchun biz hunarmandlar ham shu insonga o'xshab yurish uchun o'z hunarimiz bilan shu insonga intilib, biz ham sizga ota avlodiga munosib ravishda halol mehnat qilamiz. Halollikda baraka bor. O'z hayotlari davomlarida shu hunarlarini ko'pchilikka, yon atrofdagilarga ko'pchilikka o'rgatib kelgan ekanlar. Men ham harakat qilaman o'z hayotim davomida shu hunarni ko'pgina qizlarga, ko'pchilikka o'rgatib, ya'ni shu kashtani davomli bo'lishiga o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. Yuzlab hunarmand usta shogirdlarga Piru Komil bo'lgan Suzuk ota 1217-yilda vafot etgan. U yashab o'tgan manzil hunarmandlar mahallasi sifatida el nazariga tushgan. Bu hunarmandlik sulolasi hozir bizda salakam 9 asrdan davom etkiladi. Mahallamizda aholisining tub aholisini hisobi hozir 90% shu Suzuk ota avlodi bizga. Mahallamiz hammasi hunarmand. Hammasi hunarmand odamlar yo'q. Bir kasb egasi boshqa ilm qilgan, ishlagan bo'lsam, lekin ota kasbni davom etib kelgan. Hamma uyda arrasi, teshasi, randasi bor. Salohiddin Toshkandiyning Temirnoma asarida yozilishicha, Amir Temur navbatdagi yurishdan oldin barcha qo'shinlarni Toshkentga yig'gan. Biroq kasalga chalingani bois 7-8 oy Toshkentda qolishiga to'g'ri kelgan. Bu davrda u Suzuk ota jami masjid madrasa va maqbarasini qurdirgan. Shuning o'zi yoq, Sohibqironning Suzuk ota va hunarmandlarga bo'lgan hurmatining naqadar kuchli bo'lganiga dalil bo'la oladi. Hunarmandlar to'g'risida Amir Temur bobomiz nima deganlar? Hunarmand shunday bir ta'rif berilganki, oddiy bir inson qo'li va ko'zi bilan ishlasa bir oddiy kasbdir. Yoki qo'li, ko'zi, aqli bilan ishlasa u ustodir, ustoz. Agar qo'li bilan, ko'zi bilan, aqli bilan hamda mehri butun qalbi bilan agar yondirsa, u hunarmanddir. Qarang, hunarmandlarga qanday bir yuqori ta'rif berilgan. Odam o'z ustida ishlar ekan, mana shu har bir buyumga, masalan, mehri bilan yondashar ekan, yangi-yangi izlanishlar bilan, yangi-yangi ijod qiralarini ochar ekan, ana u amaliy san'at turiga aylanadi. Hozir hayotimizning eng yuqori cho'qqisi amaliy san'at, masalan, hunarmandchilikdan ham yuqori turadigan amaliy san'at. Mana hozir bizning hunarmand tashkilotimizda qancha-qancha hunarmandlar amaliy san'at tusini olib ijod qilishyapti. Tarix sahifalarini varaqlar ekansiz, muqaddas maskanning yo'qolib ketishi uchun bu yerda hattoki ishlab chiqarish korxonalari ham tashkil etilganiga guvoh bo'lasiz. Bu majmuada to'g'ri 1936-yilgacha 5 bor namoz o'qilgan. 1936-yilda hayit namozidan keyin bu masjidda va madrasa yopilgan. O'rniga bashoy degan metal vosita ishlangan. Metal paqir, boshqa zavodlar ishlangan. Bu atrofda yana 3tadan ortiq masjid ham ular omborxona qilishgan. Ya'ni qabrstonning ustiga uni imorat solib, o'sha ustaxona qilib, presta o'rnatishgan. To'g'ri bu davr 1957-yilda kelgandan keyin 57-yilda bu metal pasuda bo'ldi. Beti emal bilan emal pasuda qilib, paqir va tog'ora chiqaza boshladi. 2017-yil 26-may. Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu hududga keldi va bu yerni rekonstruksiya qilish, atrofni obodonlashtirish bo'yicha topshiriqlar berdi. Ana shu tashrifdan so'ng mazkur mahallada qurilish ishlari boshlandi. Kelib,
Yassavi tarikatını o'rgatgan yakka yagona shu inson bo'lganda. Hunarmand kim? Eng halol pok hunarmand bo'lsa. Bu endi boshlanishi mana shu tarzda kichkina-kichkina joylarda ham mana shunday qilib yasak bo'ldi. To'g'ri, esh shahar saqlanib qolish kerak. Lekin yashash sharoiti zamonaviy kuni o'tish kerak. Shu tarixda poytaxtimizda yana bir muazzam ziyoratgoh qad rostladi. Qariyb 6 gektarlik maydon obodonlashtirildi. Majmuaga kirish binosida muzey, kutubxona, mahalla idorasi va boshqa obyektlar bunyod etildi.